onalik qalbim bilan his qilib turibman, bu o'simta emas. Chunki bu o'simtadan 10 ta boladan ikkitasi yasharkan uyim nogiron qolar ekan. O'sha sababli shu nima o'simtani aniq nimaligini bilish uchun chiqmagan jondan ubid. O'shaning uchun Moskvaga ketyapman. Otaga, onalarga, otalarga qilgan bittagina tilagim men ko'rayotgan kunni hozir bir soatini ko'rishmasin. İnşallah Allah'ım bunday dertte bermasin hiç kimge. Hiç kaysa bir otanı, onanı farzat dağı bilen yıklatmasın. Çünkü bu cüneyem ağır. Cüneyem ağır eke. Bu cüda ağır. Ona hiç kanday ona farzandım deyip yıklamasın. Her kanday ona karıp bir 80'ge 90'ge kırıp bu olamdan ötkende şu onadan kogan farzandı. Orqasidan onam deb yig'lasin. Har doim lekin onam va ona bolam deb yig'lamasin hech qachon. Allohimdan shuni tushunib tilab qolaman har bir bandaga. Agar sadaqa beruvchi odam berilgan sadaqa avval Alloh huzuriga va undan keyingina muhtojlarga yetib borishini bilganida edi, ko'proq sadaqa bergan bo'lardi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, sizlar bilan Baxtiyor Qodirjonov, Baxtiyor TV kanal admini. Kuni kecha e'tibor bergan bo'lsangizlar, hammani yig'latgan qizcha deb bir video chiqarvadik. Şu Rossiyada yurgan Sankt Peterburg shahrini ishlamakka borgan bir yosh oila qizi kasallanavergandan keyin bolnisaga olib borib tekshirtirib ko'rsak, qizini miya sohasida o'simta borligi aniqlanadi va shu o'simta uchun iltimos etib, yordam so'rab chiqadi hamma musulmon ahlidan. Shuni podrobniy ikkinchi seriyasini hozir sizlarga taqdim etamiz. Bu ikkinchi seriyasini olishda ustozimiz Roshan Tajiyev o'z katta yordamlarini ko'rsatib, borib syomka etib, shu o'zini kanalidan chiqdi. Yana xudo xolosa, hozir men ham sizlarga shu videodan foydalangan holda sizlarga qo'yib ko'rsataman. Ko'rib, shu layklarni bosib, qo'llaringizdan kelincha yordam berib, shu oilani qo'llab-quvvatlaversak, kichkina qizchani bir qo'llab-quvvatlagan va hayotini saqlab qolishimiz mumkin aziz yurtdoshlar. Assalomu alaykum, Baxtiyor Qodirjonov bo'ldi, Baxtiyor TV kanal admini. Videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'ring. Sog' va omon bo'ling. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha aziz yurtdoshlar. O'sha pastda yozilib turgan Sberbank karta shu go'zal opaniki, shu qizchaning onasiniki bemalol nomerlari, karta raqamlari bo'ladi. O'z hissangizni qo'shmoqchi bo'lsangiz, xayriya qilmoqchi bo'lsangiz, saxovatpesha insonlar bo'lsa, bemalol shu kartalarga pul tashlashi mumkin va o'sha nomerga telefon qilib, shu go'zal opa bilan gaplashib, o'zlaringiz ishonch hosil qilib olishingiz mumkin. Asa videoroligimizni boshladik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qiz sog'ingiz ismingiz nima? Sabina. Sabina, Sabina Pinova. Igrushka. Yaxshi. Qara qizim, bir oilaga farzandiga yordam kerak degan bir videorolikni chiqarvadik. Shu videorolikning mana ikkinchi qismini oxirgacha yetiramiz deb, ikkinchi qismini chiqarish uchun bu oilaga yetib keldik. Mana do'stimiz Jamshid Rajabov. Assalomu alaykum barcha obunachilari. Xudo xolosa, mana Roshan Tojiyov tavakkalom mana bilan uch bloger birlashib xudo xolosa shu qizimizni xayriya pulini yig'ishni o'zi hisobimizni ko'rsakmiz do'stlarim, sizlar ham xudo xohlasa savobi kichik kattasi bo'lmaydi. Qo'lingizdan kelgancha 50 rublmi, 10 rublmi, 100 rublmi, 200 rublmi iloji boracha shu
Hayır arkadaşlarınızı iltimas edip kalarak. Ula selam dostlar, yine şu dostumuzdan bir ağız telefon kılıp Cemşit. Şimdi aile bağ yardım kılalımız sevedik yine. Tevekkel dostan apadam şimdi bugün Sulçay'ın üzerine işe bilen gel kıvadı. Üzünün kolundan gelince bize bilen koşulup yine oyuncakla alıp, giyimle alıp gelen için elbette minnettarçılık bildirip kalalımız. Kanalına öte de olmasa hapishaneye de Cemşit iken hemmesinde kanalları duradı. Bir malı ötüp videorolikten tam aşağı kalışmanız mümkün. Kullar selam, şimdi mevzuğa öteniz. Hemzem bu olaydı. Kıyım bana bir de ki Türk büyülü bu. Neler, dormanı o demeyiz. Bu, ha bana bu, ha bu doktor Bekir benim hakkında malum. Kıyım bana bir rengin olsa gerek. Bu, MRT'nin ha numarası. Şimdi hocam, hadi bakalım. Bir kapı. Ula selam dostlar, hazır yine. İsmi ismiydi? Güzel. Güzel apanı vızıdan sonra görürüz. Ben kızımızını, ben hem dokümetleri götürüp Allah'ımız deyin. Hazır hemmesi hakkında üzerini, biz şimdi düşünmüyoruz ki, hazır şimdi körgen bilenen birbirinde başından ötkenlerini, hemmesini, başından keletken derslerinin hemmesini üzeri ayıp düşündük verediler. Özü kanday başlarında kızı izni, ismi, eğer halkımızdan bana köylü, taza insanların şu da hemküp yardım beremendir durga. Şu insanlara özünüzü geplerinizi, nümeden boğalıkını, hemmesini ait düşündürüp vereceğiniz. Assalamu alaikum, ahli musulmanlar. Doğrusunu aitsem benim umuman kutma gendim. Bunaka bir diagnoz olamaz deyip. Ve oylamagen edim de, oylamagen joydan çıktı. Kızım da şu tuğulgenden beri kuzunu kasa glazya, yani Uzbekçe'de gılaylık naması bordi. Kuzunu kaltıraşı, kiyin yığlagan vaxtı da nama avazı çıkmaya koladı, kotup koladı, sudurgisi bor. Yığlagan vaxtı da sudurgisi bor. Şularını men tuğulgandan beri Toshkentda nevropatologda davolatıp kelayotgan edim. Şu bir yarım yıl boldu, Peterga keldim, şu hocayınım bilen uycay kılamız degen maksatta bollar bilen keldim. Mana endi işge joylaşıp, mana ballar havasıga, Peter'de havasıga urganıp, endi işge joylaşıp, mana nima qilamiz deb turgan nima qildik-da, keyin shu lecheniyasini yana davom ettirmoqchi bo'ldim. Toshkentdan kelgandan beri lecheniyasi qop ketdi buna shu. Lecheniyasini davom ettirish maqsadida nevropatolog Suzana Sergeyevna Alfamed klinikasida Suzana Sergeyevnaga murojaat qildim. Doktor nimasini kompyuterni MRT'sini juda ham eski bo'lgani uchun menga yangi kompyuterni MRT olib kelasan deb meni kompyuterni MRT'ga napravit qildi. Bir ikki oy berdi, juda ham qiyin ekan. Bir ikki oy ololmadim. Qaysi bir klinika bilan gaplashdim. U klinika balam yosh bo'lganligi uchun narkoz bilan qiladi MRT'ni. Narkoz bilan qilgani uchun narkozda o'zini anesteziyani uchun o'zini 23 ming rubl dedi. Mablag' ko'tarmagani uchun biz bu yerda immigrant bo'lganimiz uchun hech qanaqa straxovoy polislarimiz bo'lmagani uchun arzonroq joyni topib shu 2-chi gorodskoy bolnitsa po imeni Mariya Magdalena nomidagi bolnitsaga yozdirdim. 1-fevralga yozdirdim. 2 oy oldinga yozdirdim chunki juda ham o'chirt katta ekan. Narkoz bilan qilinadigan MRT'ni bir oyda 2 martagina qilinar ekan. O'zlarining shunaqa plan va grafigi bor ekan. 1-fevral kuni keldik. Qizimga narkozni berib olib kirib ketdi. Men nima zal ajidaniyada kutib turdim. Qizimni olib chiqib berdi. 1,5 soatda zaklucheniyangiz chiqadi, olib ketasan dedi. Endi men umuman xayolimga ham kelmagan edi bunaqa narsa bo'ladi. Yo bunaqa narsa bilan nima bo'laman, duch kelaman deb o'ylamagan edim. Doktor kelib "К сожалению, мамаша" dedi. "Мы обнаружили" dedi. "Вашим этой дочке" dedi, "опухоль" dedi, "в мозге" dedi. Bilmadim, o'zim ham medsestra bo'lganim uchun o'sha yerda nima deyishimni bilmay qoldim-da. Shokda qoldim-da, nima deyishni bilmadim. Sizga o'sha banksaga borgan vaqtingizda bergan dokumentlar bilan bir qator tanishtirib, o'simtani ringindagi holatlarni ko'rsatib, xalqimizga bir tushuntirib o'tsangiz, keyin xalqqa murojaatingizni. 1-fevral kuni mana MRT ga bordim. Mana MRT ning zaklucheniyasi. Do'stlar,
Emirtini bu zaklyuchenyasi shu nima qanaqadir o'simta o'siyotgani, lekin o'simtani chuqur bo'lgani uchun qanaqa o'simta ekanligini aniqlolmagani haqida nevrohirurgga konsultatsiya uchun jo'natganligi haqida mana bu nima zaklyuchenya, bu MRT-niki. MRT'ni mana bu plyonkasi akalar menga, men o'zim ham to'g'risini aytsam uncha tushunmayman, lekin menga ham shu nima doktorlar ko'rsatdi. Hozirda o'simta mana bu oq bo'lib turgan joyi. Doktorlar menga tushuntirdi. Hozir qizim. Mana shu sentralni miya ekan, berga orqadan ham, tepadan ham tushib bo'lmagani uchun juda chuqur hisoblanadi. Ha. Juda ham chuqur joyda bo'lgani uchun mana bu yerda, mana bu yerda, mana bu, mana oq bo'lib o'zi ko'rinib turibdi. Mana bu. Bu yerda mana bu yerda mana shu yerda. Bu tushunishim bo'yicha oldi miya bilan orqa miyani o'rtada sentralni miya, mana shu miya umurtqadan chiqqan tomirdan to'g'ri mana shu birinchi orqa miya bilan sentralni miya, keyin bu yog'i oziqlanar ekan miyani qolgan joylari. Bu yerda Peter shahrida hamma nevrohirurg, onkolog, детский онкологлар hammasi bizni qo'limizdan kelmaydi, nedostupniy joyda deb aytishdi. Juda ham nedostupniy joyda. Operatsiya agar ke qorningga o'qilayman qizim. Agar mabodo operatsiya qiladigan bo'lsak, oxiri nima yaxshilik bilan tugamaydi, chunki o'pka bilan yurakda urishi, keyin mana bu glotaniya yutunish markazida ekan o'simta. Bola yutunishdan qolishi mumkin yoki operatsiyaning o'zida birdaniga o'pka bilan yurak atkaz qilishi mumkin ekan. Shuning uchun biz orqa tomondan kirib operatsiya qila olmaymiz dedi. Keyin bizda ikkinchi Maria Magdalena nomidagi bolnitsaga yuborishdi. U yerda 3 sutka nevrohirurgiya bo'limida yotdik. Mana nevrohirurglar ham ko'rdi, 3 kun tekshirdi, analizlar oldi. Mana shu hozir ikkinchi bolnitsa bergan zaklyuchenya. Bu yerda yozilgan Peterda qaysi bir hozir manzili esimdan chiqdi. MIPS degan klinika bor ekan. Shu lucheviy terapiya bilan davolar ekan. Protonniy lucheviy terapiya, fotonniy lucheviy terapiya. Bu degani nur degani ekan. Hozir qizim 1 minut to'xta, 1 minut. Qo'yib yuborsam bo'ladimi bolam? Ha. Bor qizim, bor. Shu lucheviy terapiyaga maslahat berdi. O'sha yerga borasizlar. Faqatgina bitta yo'ling shu deyishdi menga. Keyin biz o'sha MIPSga ham bordik, mana MIPSga bordik. MIPSda borsangiz glavniy onkologiga konsultatsiyaga kirdik. Mana glavniy onkologga kirganim haqida, mana to'lovlar qilganim haqida, mana glavniy onkologga kirganman. Kirganim, to'lovlar qilganim haqida mana dogovor bor. U yerda onkolog so'rar ekan sizdan, seni o'rningdan kim to'laydi? Bironta fondga murojaat qildingmi? Seni to'laydigan odaming bormi deb so'rar ekan. Meni orqamda to'laydigan odamim yo'q, lekin o'zimni yiqqan terganim yetmaydi deganim uchun. Qatamasan, informatsiya berib o'tdi. Ha, yiqqan terganim yetmaydi deganim uchun endi lucheviy terapiyani ham ikki xili bor ekan. Fotonniy lucheviy terapiya, protonniy lucheviy terapiya. Fotonniy lucheviy terapiyani nuri juda ham kuchli bo'lgani uchun bolani organizm boshqa organlariga zarar katta ekan. Bu mana bu biohimik ximiya bilan davolashdi. Bu nur bilan davolash turida. Endi buni ham organizmga katta juda ham zarari. U arzonroq turar ekan, lekin zarari katta ekan. Statsionar 6 hafta boshqa bir bolnitsaga platni meni medpolislarim, strahovkalarim bo'lmaganligi sababli meni shu 6 haftaga bitta bolnitsaga, детский bolnitsaga yotqizib qo'yar ekan. U bolnitsada faqat yotaman ekan, shub uyga kelmaslik uchun, lekin kuniga 5000 rubldan yana qanaqadir pitaniya, mitaniyalariga shu 350-400 000 u bolnitsaga ham 6 haftaga to'lov qilish kerak ekan. Ha, 6 haftaga 1,5 oy ketar ekan.
protonovay luchovay terapiyani zarari shu faqat shu bitta tochkaga bo'lar ekan, lekin uni summasi почти 2 barobar 3 barobar qimmat. 2.5 ha, hozirgidan. Birinchi ani arzondan 2 barobar 3 barobar qimmatda. 200 barobar bo'ladigan bo'lsa, masalan, aniq summalarini aytdim. Aniq summalari mana bu protonovay luchovay terapiyani aytdi. 2.5 milliondan dedi, yana o'simtani dedi. Qanday nima qilyapti? Quryaptimi? To'xtadimi o'sishdan? Agar mabodo qurishni boshlasa, yana 5 tagacha qo'shilib 35 ta bo'lar ekan bir kursda. O'zi 30 ta bo'lar ekan, agar yana 5 ta qo'shilsa, yana bir 400 ming qo'shiladi dedi. 2 million 900 minggacha boradi dedi. Hali bu 6 haftalik 300 ming 400 mingdan tashqari. O'shan uchun xalqqa murojaat qildim. Ahli musulmonlar, shu yordam beringlar. Hozir masalan sizga qancha pul qo'lingizda bor va qancha pul kerak? O'shan bitta xalqqa tushuncha berib, o'sha iltimos qildim, xalqqa murojaat qildim, aytishim. Xalqqa murojaat qildim. Meni o'zi nima kuyovim bilan farzandlarimni otasi bilan ishlash uchun shu O'zbekistonda bir uy joy qilish uchun kelgan edik. Shu bitta mashinamiz bor edi, uni sotdik. O'zi kelganimdan beri uncha ham hali endi 2 oymi 3 oy bo'ldi ishga kirganimga. Ishlab shu 3000 4000 pul yiqqan edik. O'zimda chetda ehta behta mana bu qarindosh urug'larim yordam berdi, $500, $100 kim qancha bergani. Shu 1 million bo'ladimi yo'qmi bilmayman, shunga yaqin pul yig'ildi. Mana bu xudoga shukr, mana musulmonlarga rahmat, sizlarni orqalaringizdan TikTokga qo'yganlarga rahmat. Ularni orqalaridan shu 150 ming kartamga ham pul tushdi, turibdi, ishlatganim yo'q. Lekin bu hali agar shu hozir Moskvada ham biz ilojimiz yo'q, sen shu nurni olishing kerak desa, bu yetmaydi-da. Qachon Moskvaga ketasizlar endi? Bugun kechqurun. O'zi aslida bolani 8 soat 10 soat yo'lda qiynamaslik uchun aeroport bilan, samolyot bilan 1 soatda uchmoqchi edim, lekin doktorlari aytdi, balandlikka chiqqanda bosim ko'tarilib, davleniya pasayishi mumkin yo ko'tarilishi mumkin. Bosh miyada davleniyani ko'tarilib, organizmda dedi, immunitet pasayishi mumkin dedi. O'sha sababli o'simda rivojlanib olishi mumkin o'sha 1 soat ichida deyapti-da. Hozir endi qarang, masalan, endi hozir Moskvaga masalan hozir точный анализни bilish uchun ketyapti, to'g'rimi? Точный анализни bilish uchun ketyapmiz. Bu yerda doktorlar shu miyaga kirib, o'sha gistologiya derkan, gistologiya ololmagani uchun, analiz ololmagani uchun shu o'simtani shu MRT'da ko'ringan nima xarakteristikasiga qarab diffuzniy glioma deb o'simtani nomini berdi. Bu juda ham og'ir o'simta ekan, zlokachественный, juda ham og'ir o'simta ekan. Endi bilmadim. Inshaalloh bu o'simta bo'lmasin. Onalik qalbim bilan his qilib turibman, bu o'simta emas. Chunki bu o'simtadan 10 ta boladan ikkitasi yashar ekan, uyim nogiron qolar ekan. O'sha sababli shu nima o'simtani aniq nimaligini bilish uchun chiqmagan jondan umid. O'shaning uchun Moskvaga ketyapman. Moskvada nauchna uchebni sentr bor ekan, shu onkologiya bo'yicha po imeni Burdenko haqida, Burdenko nomli. O'sha yerga boryapman, o'sha yerdan umidim katta, ishqib ilohim, xudoyim dardini beribdi, xudoga shukur. Shukur maylisin, shunisiga ham shukur. Shifosini ham beradi degan umiddaman. Allohdan so'rab o'tiribman. Allohdan so'rab o'tiribman. Inshaalloh shukur, mayli. Allohdan kelgan har nimaga shukur. Shifosini ham bersin deb o'tiribman. O'zingiz bilasiz, bag'ri keng, mehribon, saxiy, ochiq ko'ngil insonlarimiz ko'p juda ham. Masalan, shu bugungacha ko'pchilikka yordam berib keldik. Xudo xohlasa sizlar ham bir e'tibordan chetda qolmaysizlar. Rahmat, katta rahmat, katta rahmat. Bizni nima shu, biz bir faqatgina bir, agar mabodo bizni shu bir kichkinagina farishta qiz uchun mana bitta bugun 3 ta insonni sizlarning uyingizga bitta sababchi qilib olib kelgan bo'lsa, inshaalloh. Agar bizni ham foydamiz tegib, insonlar mana shu bizni orqamizdan videoroliklarni ko'radigan bo'lsa, albatta biz ham xursandmiz. Rahmat, katta rahmat, shuncha yo'ldan kelibsizlar. Sizlarga ham Allohim ishqib yordamini ayamasin.
Men bir kasal onan, bolaning onasi sifatida ota-onalarga, otalarga qilgan bittagina tilagim, men ko'rayotgan kunni hozir bir soatini ko'rishmasin. İnşallah Allah'ım bunday dardni bermasin hiç kimga. Hiç qaysi bir otani, onani farzand tog'i bilan yig'latmasin. Chunki bu juda ham og'ir, bu juda ham og'ir ekan. Bu juda og'ir. Ona hiç qanday ona farzandim deb yig'lamasin. Har qanday ona qarib bir 80 ga 90 ga kirib bu olamdan o'tganda shu onadan qolgan farzandi orqasidan onam deb yig'lasin. Har doim lekin onam va ona bolam deb yig'lamasin hech qachon. Allohimdan shuni tilab qolaman har bir bandaga. Shuni tilab qolaman. Qarbonimiz bag'ri keng. Chemasi kartalari, ulasi telefon nomerlari bo'ladi. Shu murojaat uchun, batafsil ma'lumotlar uchun telefon nomerlar va karta qoldiramiz. Opa, shu kartani bir aytib bersangiz, ko'rsatib bersangiz, karta shu o'zingizniki, har qanday bir Sberbank kartam bor, bu karta o'zimning nomimda. O'zimda nomerimga perevyazin qilingan 8952 246 53 61. Shu nomerda tersalaringiz, meni ismim Go'zal, familiyam Anorova, Go'zal A chiqadi. Katta rahmat, katta rahmat. Shuncha vaqtdan beri shu meni nolamni eshitib befarq qolmaganlaringiz uchun katta rahmat. Bizdan shu qo'limizdan kelguncha yordam masalan o'tirganim Telegramdan o'sha Muhammad degan podpischikimiz jo'natib qoldi. Men o'zim ishdan kelayotgandim, avtobusda edim. Aka, videoni ko'rdingizmi dedi. Endi xorazmchasiga, "Aha, videoni ko'rdingizmi?" dedi. "Yo'q, hali uga ko'rganim yo'q. Men ham tanimayman uni. Faqat u podpischik ekan." "Yo'q, ko'rganim yo'q" dedim-da, shunday uyga kirdim. Uyga kirgandan keyin nimadan Telegramdan zagruzka qilaman deguncha shuncha shunday videorolikni ochdim-u, sizni ko'rdim o'sha ko'rgan bo'lsangiz kanalga joylashtirgan videorolik. Do'stlar, bo'lmasam shu ko'rganlaringizni qo'llaringizdan kim qancha yordam beradigan bo'lsa, albatta qarab turmaysiz degan umiddaman. Mana Sabina xonga imkon qadar qo'llarimizdan kelguncha yordam bersak, albatta juda ham bir yaxshi ish bo'lgan bo'lardi. Do'stlar, bo'lmasa hammamizdan Alloh rozi bo'lsin. Shu bilan bugungi video rolikimizni yakunlaymiz. Xudo xohlasa siz Moskvadan video roliklarni jo'natib tursangiz, rezultatlarni ko'rib turamiz. Xudo xohlasa ish qilib yaxshi xabarlar eshitay. Inshaalloh. Yaxshi xabarlar eshitay. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Video rolik tashlash qilib. Bo'pti, bo'lmasam do'stlar, e'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz. Video roliklarimiz davomini kutib qolinglar. Tavakkal Do'stjonov va Jamshid Rajabovning kanallari ofitsialda bo'ladi. O'tib, podpisasi qilib qo'ysangiz so'rab qolamiz. Xayr.